Avvalambor, assalomu alaykum Jasur. O'zbekiston olimpiya terma jamoasi o'z tarixida birinchi marotaba olimpiada o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shu qisqacha kechagi kuninglar, kechagi yashab o'tgan lahzalar, hissiyotlar haqida gapirib o'tsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Rahmat. O'ylaymanki, kechagi kun butun O'zbekiston uchun muhim kun edi. Xudoga shukur, tarix yaratishga erishdik. Xudo xohlasa, bu kunni umrimiz oxirigacha unutmaymiz. Bu kun butun O'zbekiston tarixida muhrlanib qoladi. Juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'rgandik kechagi kunga. Shunaqa kun bo'lishi uchun qattiq tayyorgarlik ko'rgandik. Xudoga shukur, yuzimiz yorug' bo'ldi. Xudo xohlasa, final ham oldimizda kutib turibdi. Finalda ham chempion bo'lib boshlagan ishimizni chiroyli yakunlab, Xudo xohlasa, kubokka O'zbekistonga olib ketish maqsad qilganmiz. Hayotimizda eng muhim kunlardan biri bo'ldi. O'zbek sportida, o'zbek futbolida yangi tarix yozildi deb aytdingiz. 2006-yil bilsangiz kerak, mashhur darvozabon Gianluigi Buffon jahon chempionatida g'olib bo'lgandan keyin aytgandi: "Bu men uchun har kungidek oddiy kun edi. Ertalab turdim, PlayStation o'ynadim va kechasi jahon chempionatini yutdim" deb. Kechagi kun sizlar uchun futbolchi sifatida qanaqadir boshqacha edimi, qanchalik ahamiyatga ega edi yoki oddiy kuningizdagidek o'tirdimi? Yo'q, bu kun biz uchun oddiy kun bo'lolmasdi, chunki shu oldindan yig'ilib kelingan narsalar, shu o'zbek futbolida bunaqa ish bo'lmaganligi, bu bosim bor edi, katta bosim bor edi bizga. Har doimgidek kunimiz bo'lolmasdi, chunki katta bosim bor edi bizda. Buni his qilib turgandik. O'zbek futbolda bu tarixga muhrlanadigan kun bo'lgani uchun oddiy qaror emasdi ham, buni как inson sifatida ham buni iloji yo'q edi. Lekin bosimni ko'tara oldik deb o'ylayman bu turnirda. Hamma qiyinchiliklarga qiyinchiliklarni yengib o'ta oldik. Bu o'z-o'zidan emas, chunki biz 4 yildan beri bu maqsad yo'lidamiz. Tayyorlanganmiz, har kun bu orzu bilan uxlaganmiz. 4 yildan beri har kun uxlashdan oldin shu orzu bilan uxlardik. O'shaning uchun Osiyo Kubogida qatnashdik, Toshkentda Saudiya Arabistoniga yutqizganimizda, Osiyo o'yinlarida qatnashdik. Bungacha ikkita katta turnirda qatnashgandik. O'shaning uchun bu eng katta sabablar bo'lsa kerak, menimcha shu musobaqalardan o'tib katta tajriba to'pladik va shuncha tayyorgarligimiz, bo'lib o'tgan tayyorgarligimiz, to'plagan tajribalarimiz as qotdi bizda bu turnirga. Har taraflama bu hamma kechirgan qiyinchiliklarimizni osib, bu yo'lgacha bosib o'tganlarimizni bitta katta kino qilsa, kitob yozsa bo'ladi bularni. Endi tashqariga ko'rinmaydi ko'p qiyinchiliklar. Biz bu narsalarni o'zimiz ichimizdan o'tkazganmiz, boshimizdan kechirganmiz. O'shaning uchun o'ylaymanki, biz hamma xatodan, yiqilganimizdan katta tajriba to'plab oldiga qadam bosganmiz. Xudoga shukur, buni mevasini ko'rdik. Bu oson bo'lmadi, to'g'risini aytganda juda qiyin edi. Men o'ylayman, shu paytgacha erishilmaganligi bu vazifani o'zi qanchalik qiyinligini menimcha ko'rsatib beradi. Chunki mana shu oxirgi o'yinlarda kelganda haqiqatdan bosim juda ham katta bo'ldi. Men o'ylashimcha erishilmagan sababi shunaqa katta o'yinlarda bosim kuchaygan paytda yengib o'tish qiyin bo'lgan, yengib o'tib ketilolmagan deb o'ylayman. Lekin murabbiyimizda ham gap ko'tdi deb o'ylayman. Murabbiyimiz ham shunaqa qiyin paytlarda bosimni bizdan yo'qota oldilar, bizni ishontira oldilar, bizni qo'limizdan kelishiga bu narsalarni o'ylayman. Bu eng katta sabablardan bittasi. Xudoga shukur, yuzimiz yorug' bo'ldi. Bu loyihada judayam katta mehnat yotibdi, judayam ko'p insonlarni mehnati yotibdi. Olimpik shu paytgacha har bitta ishlagan odam, bu loyihaga qo'l urgan insonlar, mana shu terma jamoada 4 yil davomida 300 balki 400 dan ortiq futbolchi almashgan,
juda ham keng tarkib bo'lgan. O'ylaymanki, hammani yuzi yorug' bo'ldi va qolaversa kecha muhtaram prezidentimiz ham bizga tabrik yo'lladilar. Bu prezidentimiz ham bu jamoaga qanaqadir mehrlari bor edi. Umuman xalqimizda ham biz butun xalqqa ishonch bergandi. Butun xalq bizga ishongandi. Buni his qilib turgandi. Men o'ylaymanki, prezidentimiz ham muxlislarimiz ham bizni jamoani o'yinlarini ko'rganda qo'rquvdan ko'ra ishonch ko'proq bo'lgandi. Shu bilan biz o'ylaymanki, esda qolamiz. Shu loyihaga 4 yil bo'ldi, 4 yildan bir tayyorgarlik ko'rdik deb aytdingiz. Baribir hamma narsa, har bir insonning hayotida esda qolarli kunlar bo'ladi, esda qolarli holatlar. Shu loyihani birinchi kunini boshlanganini va shu loyihadan kechagacha bo'lgan qiziq hodisalar yoki esda qolarli kunlarni sanab o'ta olasizmi? Mana birinchi shu Olimpik loyihasi tashkil etilishi boshlaganda, ya'ni sizlarning avlodingizlar keyingi sizlarning avlodingizlarga keyingi olimpiadaga chiqish rejasi qo'yilganda o'sha vaqtlarni esla olasizmi? Ha, u kechagidek esimda. Temur aka bilan olganlaridan ozgincha o'tgandan keyin Olimpik loyihasi ochilib, asosiy maqsadimiz bizni Parij yo'llanmasi bo'lgan. Osiyo chempionatimiz bor edi Temur aka olgandan keyin, lekin u COVID sabablariga ko'ra atmen bo'ldi. O'shandan keyin biz Parijga tayyorlanish boshladik. To'g'risini aytaman, ko'p voqealar bo'lgan, juda ham qiyinchiliklar, har xil voqealar. Eng muhimi, biz hamma qiyinchiliklardan, sinovlardan munosib o'ta oldik. Hozir ta'kidlab o'tishim shart deb o'ylayman. Osiyo Kubogidan oldin eng muhim o'yinchilarimizdan birini, eng yaqin do'stimizni Diyor Rahimqulov yo'qotganmiz. Va o'sha payt jamoamizga qanaqa qiyin bo'lganini faqat o'zimiz bilardik-da. Chunki uni pozitsiyasida boshqa o'yinchi yo'q edi ham. Osiyo Kubogidan oldin eng muhim o'yinchimizni yo'qotganmiz, eng do'stimizni. Osiyo Kubogiga hatto tayyorlanish juda ham qiyin bo'lgan bizga. Lekin biz do'stimiz uchun ham, uni orzulari uchun ham, uning eng katta orzusi biz bilan birga Parijga chiqish edi. Shu orzuni amalga oshirish uchun ham ikki karra katta motivatsiya bilan harakat qildik. Osiyo Kubogida ham chempion bo'lib, Kubokni uni uyiga olib borishni maqsad qilgandik. Shu nasib qilmadi, finalda yutqizdik. Saudiyadan ko'z yoshlar to'kdik. Murabbiyimizni ko'zidan yosh to'kilganini ko'rib, bizga ming barobar qanaqa his-tuyg'ular bo'lganini o'zimiz bilamiz. O'ylaymanki, o'shanda biz ko'z yosh to'kkanimizda mana bugungi Saudiyani yutishimiz o'shanda уже aniq bo'lgan deb o'ylayman biz uchun. Chunki biz o'tkazgan narsalarni faqat biz tushunardik. O'ylaymanki, har bitta hozir ko'rib turgan odam xalqimizdan biz o'tkazgan his-tuyg'ularni, biz o'tkazgan baxtli bo'lgan jarayonlarni hayotida o'tkazishini tilab qolardim. Chunki odam o'ziga maqsad qilib qo'yib, har tomonlama qiyinchiliklarga uchrab, o'sha erishilmagan maqsadga erishdik-da biz. Umuman tarixda bo'lmagan shu narsani maqsad qildik, juda ham katta narsani maqsad qildik, lekin oxir oqibat Xudoga shukur shu narsaga erishdik. Bu umuman tushuntirib berib bo'lmaydigan his-tuyg'ular. Butun xalqimizga qanaqa xursandchilik bag'ishladi, prezidentimizga, oila a'zolarimizga birinchi navbatda. Endi shunaqa his-tuyg'ularni har bitta vatandoshlarimizga, har bitta odamga tilab qolgan bo'lardim. Qiyin sinovlar va qiyin jarayonlar haqida gapirib o'tdingiz. Bu jarayonlarda har doim sizlar bilan birga bosh murabbiy Timur Kapadze bo'lgan. Mana kelajakda уже olimpiadadan so'ng futbolchilar terma jamoalarga chaqirilish boshlanib, rus klublariga ketadi. Siz terma jamoa futbolchi sifatida Timur Kapadze qo'l ostida emas, boshqa murabbiy boshqaruvida o'yini olasizmi o'zingizga? Qanaqa tasavvur qilasizmi shuni? Masalan, jamoa, mashinaqa jamoadoshlaringiz siz.
O'zbekiston sha'nini himoya qilish. Baribir bu vatan sha'nini himoya qilganimiz bo'lganligi uchun bu asosiy narsa. Bunaqa ishtiyoqda baribir faqat vatan uchun chiqqanda bo'ladi. Va bunaqa murabbiy birga bo'lganligimiz ham bizni omadimiz deb o'ylayman. Murabbiy baribir futbolda katta narsani hal qiladi. Shunaqa qiyin vaziyatlarda aynan Timur aka bizani ishontira olganlar. Qo'limizdan kelishiga, hamma yuklarni o'z bo'yinlariga olishlariga, bu yukni biz ko'tara olishimizga har doim bizni ishontirganlar. O'ylashimcha bunaqa jamoa bo'lishi keyinchalik juda ham qiyin. Qanaqadir kuchli bo'lishi, kuchsiz, lekin aynan bizadek jamoa chiqishi qiyin deb o'ylayman. Timur aka ham o'ylashimcha hozirgacha meni karyeramda ham tarixdagi eng yaxshi murabbiy. O'ylashimcha hech kim erishmagan bu vazifaga. O'zbekistonda ham menimcha eng zo'r murabbiy bo'lib qoladi. Endi olimpiadaga chiqdik, maqsadimizga erishdik. Endi yagona savol olimpiadaga tayyorgarlik qoldi. Olimpiadagacha bo'lgan tayyorgarlik qanaqa tasavvur hosil? Endi baribir bu shu tarkibda aynan shu avlodni oxirgi yig'inlari, oxirgi turnirlari bo'ladi. Bundan keyin kelajakni qanaqa qilib ko'rasiz? Biz birinchi yig'ilgan kunimizdan boshlab Timur aka maqsad juda ham katta qo'yganlar. Bolalar biz olimpiadaga chiqish emas, olimpiadadan oltin bilan qaytishni niyat qilaylik, o'shanga qarab intilaylik deganlar. Shu orzu bilan yashadik. O'ylaymanki, shunaqa katta narsani orzu qilib, niyat qilib, chin dildan xohlab mehnat qilganimiz uchun ham shunaqa erishdik deb o'ylayman bu narsaga. O'ylaymanki, olimpiadada ham xuddi shu ruhda shunchaki bormaymiz, xuddi shunaqa ruhda borib vatanimizni xuddi mana shunaqa ruhda haqiqiy vatanni himoyachilari kabi himoya qilamiz deb o'ylayman. Chunki Parij olimpiadasi bu jamoamizni oxirgi yakuni bo'ladi. O'shaning uchun ham oxirgi yakunni maksimal ravishda o'tkazishga harakat qilamiz. Chunki aytib turganimdek, shu bilan keyin bu loyiha tugaydi. Tarixiy tarkib tarqaladi. O'shaning uchun ham bu tarixni iloji boricha biz chiroyli yakunlashga harakat qilamiz. Yanada esda qolarli bo'lishi uchun o'ylaymanki, biz bunga loyiqmiz. Murabbiyimiz ham, jamoamiz ham o'ylayman bunga loyiq. Shu qisqa vaqtdan so'ng bizani olimpiada kutib turibdi. O'zbek futbolida hech qachon olimpiadada qatnashmaganmiz, chiqmaganmiz. Endi olimpiada haqida tasavvuringiz qanaqa, nima bo'ladi deb o'ylayapsiz? Baribir umuman boshqa daraja. Olimpiada haqidagi tasavvurlaringiz, qaysi guruhga tushishimiz bor hali? Chempion bo'lsak, D guruhiga tushamiz. Ikkinchi o'rinni olsak, boshqa guruhga o'tdi masalan. Potensial raqiblarimiz Ispaniya kabi kuchli terma jamoalar bo'lishi mumkin. To'g'risi biz guruhni o'ylamayapmiz. O'ylamaganmiz ham bundan oldin ham. Bizning maqsadimiz har doim og'irlik bo'lgan va oldimizdan qanaqa raqib chiqsa, bizning maqsad yo'lida raqibni buzib tashlashga tayyor bo'lganmiz. Mana Osiyo chempionatida ham umuman raqib tanlamadik. Kim tushishidan qat'iy nazar, maqsadimiz yo'lida chiqqan jamoani chekkaga surib tashladik. Vatan yo'lida, orzuyimiz yo'lida. Xudo xohlasa Parijga ham borganimizda o'ylaymanki, jamoa tanlab o'tirmaymiz. To'g'ri kelgan jamoa bilan oxirigacha kurashib mag'lub etishga harakat qilamiz hozirgi. Chunki bu hamma tayyorgarliklarimizni oxirgi nuqtasi bo'ladi. O'ylashimcha Parijda bundan ham kuchli o'yinimizni ko'rsatishimizga ishonaman. So'nggi savol. Shuncha yildan beri shu loyiha, bu terma jamoa o'zbek futbol muxlislari e'tiborida bo'lib keldi va mana shukurlar keldiki, hamma vazifani bajarib, hamma rejamiz amalga oshdi. Endi muxlislarga nima demoqchisiz?
balki ularga qanaqadir tilaginglar bordir yoki Parij Olimpiadasi oldidan yana qanaqadir rejalar haqida aytib berishingiz mumkin? Birinchi navbatda butun o'zbek xalqini, muxlislarni uzoq kutilgan orzu bilan deymanmi? Bilmayman, ta'riflab bera olmayman, chunki kecha bo'lgan narsa bu. Biz haligacha unaqa tushunib yeta olmayapmiz nima qilib qo'yganimizni, chunki biz baribir final bor, haligacha shu turnirga tayyorgarlik jarayonidamiz. O'shaning uchun xudo xohlasa keyinchalik bu narsalarni tushunib yetamiz deb o'ylayman. Uzoq kutgan odamlar bor, muxlislar bor bu yutug'imizni, bu Parij yo'llanmasini hammani tabriklayman bu uzoq kutilgan natija bilan. Xudo xohlasa bizani qo'llashda, qo'llab quvvatlashda davom etsin. Parijda ham hammani xursand qilib, xalqimizni, bizga ishongan jamoa muxlislarimizni Parijda ham yuzlarini yerga qaratmaymiz. O'zbekistonimizni yuzini yorug' qilib qaytamiz Xudo xohlasa Parijda. Boya aytib o'tganingizdek, ushbu loyihada 300 va 400 nafar taxminan futbolchi ishtirok etdi va bu tarkibni o'zi o'zgacha alohida futbolchilar, har bir jamoada o'zini o'rni bor. Siz jamoa sardori bo'lib kelgan shuncha vaqtdan beri qanchalik bunaqa javobgarlik katta jamoada sardor bo'lish qiyinmi yoki aksincha sizga bu qo'shimcha kuch beradi? Qiyinchilik tarafi bor, lekin menga ko'proq asosan juda ham katta kuch berib turadi bu. O'zingizni, vataningizni, jamoasini, jamoa sardori bo'lib turish yuki katta, haqiqatdan ham yuki katta. Siz jamoa sardori bo'lib turib, jamoangizni podarok qilib qo'yishga haqqingiz yo'q. Shu yo'lda biz orzuyimizga umuman xiyonat qilmadik, jamoamizga xiyonat qilmadik, orzuyimizga. O'shaning uchun ham shunaqa maqsadga erishdik deb o'ylayman. Baribir bizda katta ishda murabbiy qiladi deb o'ylayman. Hamma ishni deyarli murabbiy hal qiladi. Baribir o'ylaymanki, unaqa sardorlikda unaqa katta ahamiyat yo'q bizni jamoada. Eng asosiy rol baribir murabbiyda deb o'ylayman. Bu murabbiyimiz bo'lmaganda chiqolmasdik deb o'ylayman. Chunki buni oldin ham kuchli tarkib bo'lgan, juda ko'p gapirishdi, bunaqa tarkib bo'lmagan. To'g'ri, ikkita teng tarkib bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin juda ham kuchli tarkiblar bo'lgan oldin ham. Bizdan ham talantliroq futbolchilar bo'lgan, avlodlar bo'lgan. Bizani eng katta plyusimiz bu murabbiyda deb o'ylayman. Bizni bitta jamoa qila oldilar, bitta maqsad yo'lida kurashishni o'rgatdilar hammamiz birga. O'shaning uchun ham murabbiyimiz Temur aka bo'lganlari uchun ham bu maqsadga erisha oldi deb o'ylayman. Bu loyihani, bu yo'lni bosib o'tishimizga erishganimizga asosiy sababchi Temur aka deb o'ylayman. Jasur, rahmat savollarimizga javob berganingiz uchun, intervyuda ishtirokingiz uchun. Yana bir bor kechagi g'alaba bilan tabriklaymiz. Rahmat.